بالا. مهتونانی سرشتر دیم؟ سرشتر دم آیجان. نمالر دیشی هب دادم لر. خانقا قصه کن. مهتونیش لگه شفاخانه گه بارب سرشتر دم. یامان قز گوش همید آیجان. مهتونه تورسی یامان گه پیشت مدم آیجان. وزی نمه دیزم. یورگین گه قلاق سال جانم بالا. بلستم آیجان میانه. مهتونه دم باش قصه گویلمی من. Unda borib rizoliklarni olib kelaveray bo'lmasam. Nima deysan? Ha, oyijon, boring. Rizoliklarni oling, roziliklarni o'zingizga ham yoqdim, oyijon. Menga ham yoqishga yoqdi-yu, yashaydigan sensan, bolam. Seni baxtli bo'lib, yaxshi hayot kechirishingni, serfarzand, serdavlat bo'lishingni istayman, jonim, bolam. Yoqdi lekin menga. O'zingga yoqqan bo'lsa bo'ldi, bolam. Ha, oyijon. Xudo xolisa Menga yoqadi oyijon. Xudo xolasi baxtli bo'laman. Xudo xolasi. Aytganing kesin bo'lam. Mayli bo'lmasam oyijon, menga ruxsat bering. Ishga boray, kech qolmay. Axir choyini yaxshi ichib oldingmi? Ichdim, ichdim oyijon. Qornim to'ydi. Ovqatdan tayyor bo'lib qoldi-ku. Issiq ovqat ichib ketsang bo'lardi. Kelib icharman oyijon, kelib icharman. Hozir ishga bora qolay. Qani bo'lmasa ilohomi. Ilohomi. Ishlaringiz sog'-salomat beshikas borib kelgin. Allohim omadingni bersin. Alloh akbar. Yaxshi borib kel. Xo'p oyijon. Assalomu alaykum dadajonisi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Qayoqlar deyibsan? Bugun vaqtli kelib qopsizmi dadasi? Ha, bugun ertaroq bo'shagandim ishdan. Ro'zg'orda hech narsa qolmagan ekan, borib bozor qilib keldim. Aylanib. Dadajonisi, bugun yana anavi bezori boladan sovchi keldi. Qaysi? Nodirjon yoshligidagi bezori o'rtog'imi? Ha, yana o'shalar. Javobini berib yubor. Men unga beradigan qizim yo'q. Ichuvchi, chekuvchi, beburd. Choy bilan qudolashishga toqatim yo'q. O'zim ham yaxshi gapirib tushuntirib yubordim dadasi. O'tgan kuni kelgan sovchilar haligi firmada ishlaydigan bolani surishtirdim. Yaxshi insonlar ekanmi dadasi? Surishtirdingizmi? Yaxshi. Yaxshi bola. Nufuzli firmada ishlaydi. Ish boshqaruvchi, menejer bo'lib ishlaydi. Yaxshi bola ekan, ish qilib dadajonisi. Juda yaxshi bola ekan. Menga yoqdi. Qolaversa boshlig'im, keyin o'rtog'im jiyaniga uylangan ekan. O'rtog'im kuyovi ekan. Onasi ham juda ham yaxshi ayol ekan dadajonisi. Samimiy, oq-ko'ngil ayol ekan. Menga juda ham yoqdi dadajonisi. Onasi yoqdimi axir senga? Juda ham yoqdi. Ko'ngling to'layaptimi? Menga yoqdi dadajonisi. Yana bir surishtirib ko'ramiz-da. Agar senga yoqsa, qizingga ma'qul kelsa, men rozi bo'laman. Eng muhimi, yigit yaxshi bola bo'lsin. Unda yana kelishsa rozi bo'laymi dadajonisi? Qizing bilan senga ma'qul kelgan bo'lsa, men roziman. Dadasi, qizingizni uzatsak qiynalib qolamanmi dadasi? Nimaga qiynalasan? Qizingni uzatsang ketidan o'g'ling ham yetilib turibdi. Kim aytadi bizni qiz chiqaradigan, o'g'il uylantiradigan yoshdagi odamlar deb. To'g'ri aytasiz. Vaqtli uylanganim ham yaxshi bo'lgan ekan. To'g'ri. Vaqt o'tishini qara. To'g'ri aytasiz dadasi. Menga qara onasi. Gapni indallosi qizing bilan gaplash. Qizing shu bolaga rozi bo'ladigan bo'lsa to'yi boshlaymiz. Xo'p. Keyin bu yog'i o'g'lingni ham uylantirib olamiz. Xo'p, bo'ladi dadajonisi. Ovqat qilganmisan? Voy. Hozir dadajonisi, men hozir ovqat tayyorlab beraman. Shunda ust boshimni almashtirib olay. Hozir. Bo'pti. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom, kelib qoldingmi? Charchamadingizmi? Rahmat qizim. Men hozir shunday kiyimlarimni almashtirib qo'yay. Qizim, ozgina sen bilan gaplashib olaylik. Tinchlikka yechinasan. Shunday kiyimlarimni. Yaxshi borib kelding. Yaxshi, rahmat. O'tir qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding? Yaxshi, rahmat. Senga endi ozgina nasihatlarim bor qizim. Xo'p, hamma gaplarimni yaxshilab eshitib ol. Mana to'yga ham bir hafta qoldi qizim.
Hammasi o'zingni qo'lingda. Baxting o'zingni qo'lingda, qizim. Meni ham, dada joningni ham uyaltirma. Xo'pmi? Turmush o'rtog'ingni aytgani aytgan, degani degan bo'lsin. U yoqda gapni bu yoqqa olib kelma, qizim. Bu yoqda gapni u yoqqa olib borma. Xo'pmi, qizim? Xo'p. Hamma narsani ichingga yutsang, sabrli bo'lsang, baxtli bo'lasan. Men senga ishonaman. Hech qachon meni uyaltirma. Dada joningni ham uyaltirma. Xo'p, men senga ishonaman. Baxting o'zingni qo'lingda. Men senga to'g'ri tarbiya berganman. Uyaltirib qo'yma. Iye, oyjon, uyaltirasan degan gapingiz nimasi? Men Xudo xohlasa, siz aytgandek, siz orzu qilgandek kelin bo'laman. U yoqdagi gapni bu yoqqa, bu yoqdagi gapni u yoqqa hech qachon olib bormayman. Qaynota qaynonamning aytganini qilaman. Erimni hurmati ham joy-joyida bo'ladi. Siz bundan hech ham xavotir olmang. Barakalla qizim. Jonim qizim, meni yuzimni yerga qaratma, baxtli bo'lgin, xo'pmi? Ishonaman men senga, qizim. Yaxshi gap eshittirish niyatim bor. U yoqdagi gapni bu yoqqa, bu yoqdagi gapni u yoqqa hech ham yetkazmayman. Xudo xolasa baxtli bo'lasan qizim. Baxting o'zingni qo'lingda. Men senga ishonaman. Xo'p? Xo'p. Oyi. Oyjon. Men ishga ketdim. Hozir. Hozir. Oy bola. Men ketdim, oyjon. Ishga ketyapsanmi? Ha, ishga ketish ham bora qoling. Sardor. Ha, oyjon. Mana to'ylaringga ham bir oydan oshdi. Aha. Chiroyli qilib to'ylarni o'tkazdirib oldi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Maftunani kelin qilayotganimda qudalarimga juda chiroyli va'dalar berib kelganman. Albatta ishlaydilar. Umid bilan o'qityapsizlar-ku deb. Endi kelin ham xafa bo'lmasin. Boshida katta-katta va'dalarni berishib, endi ishlatishmayapti deb. Ey ona. Sizga xizmatingizni qilib, uy yumushlarini bajarib, yoningizda bo'lsin deyman-da, oyjon. Bolam. Mendan xavotirlanma. Kuch-quvvatim hali o'zimga yetadi. Keyin-keyincha uy ishlarini ham qilaman, ovqatlarni ham qilib qo'yaman, jonim bolam. Ishlashiga ruxsat bergin, bolam. Hamma ishda bo'lsa, oyjon. Uy yumushlari o'ziga qolib ketadi deyman-da, oyjon. Bolam, mendan ko'ning to'q bo'lsin. Xavotirlanma. Mayli, qo'y. Bolalik bo'lguncha ishlab tursin. Bolalik bo'lgandan keyin shundoq ham bola boqib yonimda o'tiradi-yu, bolam. Mayli, oyjon. Ertadan ishlashiga ruxsat bergin, jonim bolam. Mayli, oyjon, xo'p. Meni o'zim mehribon bolam. O'zim o'rgilay. Omadingni bersin, bolajonim. Yaxshi borib kel. Mayli, o'g'il, yaxshi o'tiring. Xo'p. Yaxshi borib kel. Kelin. Labbi oyjon. Maftunaxon. Ho, labbi oyjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Sardorbek bilan gaplashdim. Aha. Ertadan boshlab bolam ishingizga chiqavering. Voy, yo'g'i, ruxsat berdilarmi? Voy, eringiz ruxsat berdi. Bemalol ishlaringizga borib kelaverasiz. Biram yaxshi bo'pti-ki, oyjon. Men siz yumushlarga qiynalib qolmaysizmi? Voy bola, bu nima deganingiz? Nega qiynalaman? Hali kuch-quvvatim yetarli bo'lsa, hammasini bemalol eplayman. Siz bemalol ishingizga borib kelavering. Xavotirlanmang, jonim bolam. Voy, rahmat, oyjon. O'zim o'rgilay, asal qizim, baxtli bo'ling, ilohim. Rahmat. Mayli bolam. Xo'p, oyjon. Rahima opa. Ha, Nargizaxon, kelavering, eshik ochiq-ku. Ha, mumkinmi? Voy, keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Umringiz zo'r bo'lsin. Siz o'masiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tinchimiz. Qani, o'tiring. Ha, bu nima deyman? Keliningiz bo'lib hamma narsa qarchi-qartishli, hammasi o'zingizga qolib ketibdi-ku. Nargizaxon. Nimalar deyapsiz? Kelinimga o'zim ishlashga ruxsat berdim. Bugundan ishga chiqdi. Kelin kelguncha qilib turaman. Kelganlardan keyin o'zlari yordam berib davom ettiraveradi. Axir, sovchi bo'lib borganimizda xudalarimizga va'da berganman ishlaydi deb. Ishlasa buni nimasi yomon? O'g'limga yordam bo'ladi, ro'zg'orga yordam bo'ladi, puliga pul qo'shiladi, ro'zg'orga yordam bo'ladi, hamma oilaga. Voy, qo'shni, ishlagani yaxshi-yu, lekin ishxonada o'rtoqlari bor, deyman-da. Dugonalari bor o'tdi. Endi unisi u deyishi mumkin, bunisi bu deyishi mumkin. Endi har xil gap bo'lib ketmasin, deyman-da. Nargizaxon, tushunmadim sizni.
Unisi u deydi, bunisi bu deydi deysiz? Kelinim to'g'risida u bu kim bir narsa dedimi? To'g'risini ayting. Yo'q. Hech kim hech nima degani yo'q. Lekin endi baribir el oziga elak tutib bo'lmaydi demanda. O'rgilay. Yo'q. Kirchilar bor, xonadonda ichtivoqlar bor. Ro'zg'or tashvish degandek, o'zingizga qolib ketmasin demanda, o'rgilay. Kelinim juda yaxshi, tarbiyali, aqlli, ziyoli oilani farzandi. Unaqangi qilmaydi. Ertaga bolali bo'lishadi. Shundoq ham uyda o'tiradik. Ha, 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 mayli, o'ziz bilasiz. Bo'lmasa menga ruxsat. Men uyimda bir az mehmonlarim kelgandi. Shularni kutib olay. Mayli, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Sog' bo'ling, opajon. Ko'rishamiz, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Ha, o'tirsangiz mayli, mayli, birga ovqatlanardik. Rahmat. Unisi u deydi, bunisi bu deydi, deydimi? Kelinim to'g'risida birontasi biron narsa dedimikan? Yo. Bu Nargiza bir narsani boshlaydi-yu. Ishqilib oxiri bag'ayir bo'lsin. Qo'shni xolmi nima qilib turibsiz? Yaxshimisiz? Assizomisiz? Yaxshi turibsizmi? Voy, nima qilyapti? O'zim shunday. Shu Rahima opamga hayronman-de. Kelinlardan qo'rqib hamma yumushlarini o'zlar qilib yuribdi, qarang. Voy, uyda yolg'iz o'zlarila. Bitta o'zlari, bu yoqda kelin poshshalar yallo qilib, mazza qilib ko'chma-ko'cha aylanib yuribdi. O'zingizchi? Voy, yosh kelin yana. Yo'q, rostdanmi? O'zi Rahima opam shu kunlarda boshqacha bo'lib qolganlar. O'zgarib qolganlar. Ne, gapirmang. Mana shunaqa o'tgan kuni uyga kirsam, shunaqa yolg'izlar. Kelin ham ketib qoldi ishga. Voy, tovba. Xudo saqlasin bunaqa kelindan. Ha, aytgandek, o'g'lingiz Rossiyaga jo'natibsizmi? Ha, Allohga shukr. Xudo xolasa, o'g'lim Rossiyadan kelsa, chiroyli dang'irlama to'yla qilib, uylantirib, kelin bola o'zim xizmatimda bo'ladi. Buni qilib ishlatib qo'ymaymanmi kelin bolani? Xudo xolasa. Ha, mayli, niyatingizga yeting. Ana, iye, Maftunaxonam kelyaptilar. Ha, qarang mana. Ha, mana mana bemalol tayyoriga kelinlarda endi. Maftunaxon tayyoriga kelar ekan. Voy, gapirmang. Mayli, qo'shni. Mayli, qo'shni chiqing uyga. Chiqing uyga o'tiramiz. Xo'p, mayli. Hay. Kelin, oy, yaxshimisiz, qizimiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisizmi? Rahmat. Maftunaxon, sizda bir gapim bor edi. Tinchlikmi, opa? Anchadan beri gapirmay, ichimda shuni saqlab yuruvdim. Voy. Shu qaynanangiz boyaginda kirganimda sizni juda ham bir haqorat qilib yomonladilar. Yo'q. Voy. Hamma yumushlarini o'zlar qilar ekanlar. Hammasini o'zlar qilar ekanlar. Siz bitta ham ish qilmas ekansiz. Rostdanmi? Voy. Voy, shunaqa yomonladilar. Rostdan? Sizni o'rningizga boshqa kelin olib kirishlar niyatlari bor ekan. O'g'illariga boshqa qiz olib bermoqchi ekanlar. Shunaqamikan? Rostdan meni sharmanda qilib haydamoqchimilar. Mana, qaynanangiz hozir shu gapni gapirdi. Bu menimcha shu qaynanangizni bir qo'rqitib qo'yishingiz kerak ekan-da. Bekordan bekorga yomon otliq bo'ldim hali. Ha.
bunaqa gaplarni har kuni gapiradilar. Har kuni ko'rsam, har kuni siz yomonlinglar. Shuning uchun siz Maftunaxon qattiqroq turing. Endi qaynonangizga siz pas ketmang. Siz o'zingizni fikringizni qattiq qilib turib oling. Iloji boricha sizga bir do'stligim, bir polbinga boring. Issiq sovuq qilib, mahkam qilib, boylab tashib, yotqizib tashing qaynonangizni. To'shakkacha mixlanib qolsin, tura olmay qolsin. Singiljonim, sizga jonim achiganimdan gapiryapman. Qaynonangiz sizni yo'qotmasdan, siz qaynonangizdan tezroq qutulishingiz kerak. Mayli, xo'p bo'pti, kiring, choy poy qilamiz, xo'p. Ha, oyijon? Tinchlikmi? Keling, qizim. Nima qilganingiz bu? Yana o'sha ishlaringizni boshladingizmi? Qachon tugadi bunaqa o'yinlaringiz? Orqamdan gapirib, qo'shnilar oldida sharmanda qilib bo'ldingiz mana? Bola. Nega sharmanda bo'lasiz? Nima qipti? Hovlilan sipirsan. Sizga yordam bo'ladi-ku. Shu bilan ovunaman-ku, jonim bola. Bunaqa qiladigan bo'lsangiz, qilmang, oyijon. Bilaman. O'zi boshidan meni kelin qilgiz kelmagan oyijon. Ochiq-oydin aytavering. O'g'lingizni ko'ngliga qaragansiz. Endi orqamdan gapirib yuribsiz. Nega qo'shnilar oldida sharmanda bo'lasiz? Endi oyijon, ishlamayotganim yoqmayotgan bo'lsa ayting. Endi siz uyda o'tiradigan sipo kelin olmoqchisiz-da, to'g'rimi? Bola, ishlashingizga o'zim ruxsat berdim-ku eringizdan. Maqsadingiz meni ajrashtirishmi? Ah, ayting. Voy, tovba deng. Xudo saqlasin jonim, bola, unaqa demang. Bo'ldi. Qo'ying, oyijon, bering, boring. Kiring, bo'ldi. Kiring, kiring. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Oyi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga, qizim? Ering tinchmi? Qaynona qaynotang yaxshimi? Tinch, nega qaytib ularni so'rayverasiz? Nima bo'ldi, qizim? O'zingni bos. Nima bo'ldi? O'tir. O'tir, o'tir. O'tir. Nima bo'ldi senga? Nega yig'layapsan? Faqat ularni so'raysiz. Nima bo'ldi, qizim? Bir boshdan gapir, tushuning. Bo'ldi, bir boshdan gapir. Yaxshi degan oilangizni ko'rdim, qanaqaligini. Nima bo'ldi, ayt qizim, yuragim siqilishni boshladi, ayt qizim. Adam qanila, men siz bilan gaplashmayman. Dading ishda. Adamni chaqirib bering menga. Dading yo'g'li, yaxshi ham yo'g'lilarida kelding, menga aytaver. Nima bo'ldi? Menga tushuntirib aytgin. Dading kelib qoladilar hozir. Tezroq gapir. O'tirsam, opa, mana tursam, supoman. Yaxshi gapirib, yomon gapirmasdan yaxshi gapirib jonimni oladilar. Ishtaligimda o'zlardan o'zlari chiqib ko'chani supuradilarmi? O'zlardan o'zlari kir yuvib anu qiladilarmi? Tushunmayman, bilmayman nimaga. Xullas, qo'shnilarga yomon ko'rsatib bo'ldilar mana. Sharmanda bo'lib, gap bo'lib, odamlarga gap bo'lganim qoldi. Tanimagan, bilmagan odamlarim oldida. Erim yaxshi, erimni yomon deya olmayman. Yaxshi yigit, aytgan narsamni olib beradi. Baribir oy sababli yashamayman men. Endi eshit qizim, sen qo'shnilarning gapiga kirib shunaqa yig'layapsanmi? Oyi, shunchaki gap bo'lganda men ahmoqmasman. Oyijoning supurib qo'ysalar, eshitgin meni, o'zingni bosib ol. Oyijoning supurib qo'ysalar, kir yuvib qo'ysalar, nimasi yomon buni? Senga yordam beryaptilar, vadasida turdilar, ishlataman dedilar, ishlatyaptilar. Bekamu ko'zda yashayapsan. Erim yaxshi gapiradi deyapsan. Yana bunaqa gap, sen qo'shnilarning g'ibatlariga ishonmagin. Ular seni ko'rolmayotgandur. Qani ko'z yoshlaring art, tez. Dading hozir kesilib, siqiladilar. Qizim bo'ldi, o'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sekin, yaxshi bo'lib, jilmayib, yaxshi bo'ladi. Bismillahir rahmonir rahim. Mahay boshlab boror. Olmol berib. Assalomu alaykum. Men qilamasa tezroq kel. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'tirib aminda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Birinchi kelishingmi deyman, a? To'g'risini aytsam, birinchi kelishim. Qani, gapir. Nima demoqchisan? Shu
Nima desam ekan? Chalqimasda tezroq gapir. Shu qaynonam tinchlik bermaydilar-da. Ha. Demak, qaynonang yomon odammi? Zulm qiladiganmi? Yo'q, zulm ko'rmaslar. Shu ishtaligimda shu yomonlashga urmuradilar-da. Shunaqami? Hozir men bir polkor bo'lgancha jinlarim, parilarim, paykallarim sizlardan so'rayman. Qani aytinglarchi, Atlas nomli devni chaqiraman. Parilar paykalma gapiringlarchi. Tush aslo o'n bo'lmas, o'n aslo tush bo'lmas, yolg'on aslo rost bo'lmas. Bo'ldi. Sen haqiqiy hamma narsani tushundim. Qani gapir, nima qilmoqchisan? Mana niyatim qaynonamni yo'q qilish. To'shakka mixlattirib, iloji bo'lsa yo'q bo'lib ketgani ma'qul. Senga o'xshagan ba'zilar shunaqa tentayroq bo'ladi. Yoshlar ayniqsa yengil tabiatli bilan ish qilmoqchi bo'ladi. Men hozir. Hozir. To'g'ri qilyapmanmikan? Xo'p, qani-chi. Bismillah rahmon rahim. Voy. Qani shunga dam solaychi. Bu nima? Qaynanang ismi nima? Feruza. Feruza. Bismillah rahmon rahim. Bu nima, opa? Allohu akbar. Bu mana uni ushlar. Shuni qaynanangni ovqatiga qo'shib berasan. Shundan keyin nima bo'ladi? Undan keyin tab bo'ladi. Tamam. Qaynanangdan qutulasan. Xo'p, rahmat. Yaxshi bor. Ey, qayerga ketyapsan? Puli cha puli. Mulla jiring. Uzr, uzr. Mana. Rahmat. Rozi bo'ling. Xo'p. Mayli, rahmat. Amin. Niyatingga yetgin. Alloh akbar. Rahmat. Rahmat. Kiring bitta. Sardor aka, qo'y bering. Alo. Alo, assalomu alaykum Sardor aka, yaxshimisiz? Maqtuda tuzumsan? Charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Bugun uyga boqliroq borgan. Onamning mazalari qochibdi. Bor, o'zing qara, ovqatlarini ber. Xo'p, xo'p Sardor aka, o'zingiz qachon kelasiz uyga? Men har doimgidek kechroq boraman. Tezroq bor uyga. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, xo'p. Majlisga qancha bor? 2 soatdan ko'proq. Mayli bo'lmasa, siz ishlab turing. Onam mazalari yo'q. Men o'tib kelib uyga. Qo'l qo'yib ketmadingiz-ku? Kelib qo'yarman. Mayli, yaxshi borib keling. Mayli, xo'p. Ha, oyjon. Ha, yotibsizmi, oyjon? Keling, men sizga ovqat qiluvdim, ichib oling. Uf. Siz kelmasdan Nasiba qo'shnimiz qiymalab mastava olib chiqqan ekan. Ataylab siz uchun qildim deb qo'yarda qo'ymay ichkizib chiqib ketdi qizim. Endi u boshqa ovqat. Men shuni ichib oling, issiqini qilganman. Qo'ying, men ishdan qolib ovqat qilib o'tiraman. Shuni ichib oling. Shu, endi men yo'ligimda qulog'imni qizitib g'ibat qilib o'tirgansizlar-da, to'g'rimi?
Nimalar deyapsiz, bola? Qo'ying oyijon, men sizlarni bilmaymanmi? Bu gapni qayoqdan oldingiz? Menga o'g'il gaplaringizni qilmang. Bo'ling, mana buni ichib oling, deyapman sizga. Assalomu alaykum. Oyijon. Ona. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Eshik ochiq ekanmi? Ha, ochiq ekan. Bor, majlisim bor, kimlarim tayin. Bor. Ona, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Yotibsizmi? Qalaysiz o'zingiz? O'zing ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Tuzi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi bo'la. Nima bering, nima olib kelasiz sizga? Voy, menga hech narsa kerak emas, jonim bola. Ishtaham o'zi yo'q. Mana hozir ham Maftunaxon baraka topsin. Issiqqina sho'rva qildim, qo'yardi, qo'yni iching deydi. Nasiba ham xolang qo'shni. Azgina ekan o'zi. Nasiba opa bor-ku qo'shni. Aha. O'sha qiymalab mastava qildim siz uchun ataylab deb, qo'yardi, qo'yma ichkizib chiqib ketdi. Shuni sen ichgin issig'ida bola. Voy oyjoni. Ertalab ketasan, kech kelasan. Keling, ikki qoplam. Ikkita qoshiq bo'lsin. Qonim to'q bola. Sen ichsang, men ichgandek. Ona ko'rgansan bola. Hop, hop, mayli ona. Issig'ida ichvol jonim bola. Nima soya? Nima olib kelib bering? Nima olib kelib beringizga? Nima yegisi kelyapti? Bu narsangizmi? Bola. Ishtaham yo'q. Hech narsa yegim yo'q. Qotini hech sovuq qolmasin. O'zim o'rgilay bolam. Bolam, shoshasan hamisha. Shirin bo'lgan ekan oyijon. Tuzumisiz o'zingiz? Tushingman. Meni bir soatcha vaqtim bor ekan, majlisim bor. Shu yerga azgina o'tirsam, charchadim. Bag'rimda yo'q jonim bola. O'sim o'rgili ona o'rgilsin. Qo'chqordek qo'chqordek o'g'illarni bersin jonim bola. Voy! Sardor aka? Ovqatni ichdingizmi? Sardor aka? Voy! To'xta, endi nima qilaman? Tinchlikmi kelin? Voy! Sardor aka? Nimalar deyapsiz? Ovqatga biror nima qo'shganmisiz? Nima? Voy, bolam, zaharlangan ovqat ichdingizmi? Nima qo'shgan ovqatga? Voy, onamni zaharlamoqchimiding? Yo'q, oyijon, mana kechiring. Yo'qol ko'zimdan. Mana bilmayman, oyijon. Oyi. Oyijon, kechiring. Kerak yo'q. Oyijon, bolam. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol dedim. Yo'q. Urma, qo'y bolam, oyijon. Mani kechiring, oyijon. Yo'q, oyijon. Yo'qol ko'zimdan. Bolam. Yo'qol. Kechiring. Ona, menga bunaqa xotini kerak yo'q. Men sizsiz qanaqa qilib yo'qol ko'zimdan. Ona. Bola. Menga bunaqa xotini kerak yo'q. Yo'qol ko'zimdan. Kim? Sen yaxshimisan? Shoshmay tur. Hali sen qaynanangni yo'q qilmoqchimisan, ha? Ko'rasan. Hozir mana. Qo'shnilarga nima deyman endi? Nima degan odam bo'ldim qo'shnilar oldida? Ahli, aqlli qiz edi-ku. Shunday yaxshi, odobli kelinimni bizni qo'shnilar. Sizni zaharlamoqchi bo'pti-da, ona. Qo'y bolam. Oy onajon. Oy onam. Mani baxtimni ko'rolmaslik Nargizaga kerakmikan? Shunda kelinimni, shunda aqlli, odobli kelinimni yo'ldan urdi o'sha Nargiza. Xudo bor-ku, uni jazosini beradigan. Allohim, o'zing ko'rib turibsan. O'zingga soldim. Jazosini o'zing ber. Oyi. Oyijon. Voy. Oyijon. Voy, ha? Suyunchi bering. Voy, suyunchsan, noilasan. Nabirali bo'ldingiz. Voy, tabriklayman bola. O'zimni jonim bola bir bilan bergan bo'lsin. Muborak bo'lsin bola. O'g'ilmi, qiz, ayta qolsang-chi. Suyunchi bersiz, aytaman. Voy, suyunchsan, noilasan. Allaqachon kelinimga suyunchini atab qo'ydim. Endi oyijon,
Vay. Egzey nabirali bo'ldingiz. Vay. Vay, o'zim o'rgilay, Allohimga shukr, jonim bolam. Ikkalasi ham o'g'ilmi, qizmi? O'g'il, Qo'chqordek o'g'il. Imom Hasan, Imom Hasan. Vay, jonim bolam. Ilohim, umri bilan, rizqi bilan bergani chin bo'lsin. Qadam qutlug' kelsin. O'zingga o'xshagan o'qimishli yigit bo'lsin. Aytganingiz. Bu kelin baraka topsin. Juda aqlli chiqdi. Ha, oyjon. Birinchi turmushim buzilganda ona. Undan farzandli bo'la olmadim. Mana bunisdan Qo'chqorda ikkita farzandli bo'ldim. Nabirali bo'ldingiz, oyjon. O'zingiz katta qilasiz bularni endi. Allohimga behisob shukr. Bir barakaga ikkita nabirali qilganiga shukr. Endi bularni o'zingiz katta qilasiz, oyjon. Xudo xolasa bola jonim. Sog'-salomat katta bo'lsin, iloh. Tinchlikmi, oyjon? Qo'shnilarnikida har xil shovqin ovozlari eshitilyapti. Voy bolam. Nargi sopanga juda qiyin bo'ldi. Ha, yo'q. Bilasan, o'g'li Doniyor Rossiya deydi. O'tib qopti. Jo'ratgandan bo'lsa. Birinchi xabar mahallaga kelibdi. Mahalla raisiga kelibdi. Mahallaga yosh qari, katta kichik hammamiz 4000 AQSh dollari yig'ib berdik. Chunki Rossiyadan mayitni olib kelish uchun o'shancha pul kerak bo'lar ekan. Bechora Nargiz yaqinda insul bo'lgandi. O'g'lini joyi jannatdan bo'lsin. Alloh gunohlarini kechirsin. Nargiz o'zi yomon ayol bo'lsa ham, o'g'li juda ham tarbiyali edi. Senga o'xshagan odobli edi. Hayot shu ekan-da, oyjon, taqdir ekan-da. Albatta, bo'ladi. Tirikchilik deb shu ahvolga tushdi-da, oyjon. Topaman deb ketavdi-da, bo'ladi. Mayli. Joy jannatda bo'lsin. Yur endi, bola. Uyga kiramiz-da, kechqurun shirengina ovqat solib, kelinimni oldiga boramiz, xo'pmi? Dunyo qaytadi bir kun O'z hukmini aytadi bir kun Insofga kelgine do'stim bugun Har kimsa ekanin o'rar Insofga kelgine do'stim bugun Har kimsa ekanin o'rar Dünya xosobli bilsang shunchalar har kimsa ekanin o'rar